Мен орташа айлығы қатты болғанмын. Анамдар 1992 жылы шүбізе ашлығымызды ташап кеткеннен кейін. Башқа ананы қолда қалып, қатты болды. Қызыққанымызды дадамыз башқа инсанға өзілері қарармағаннан кейін бері барышкен. Қоқан шахары, натаныш адам. Өге ананы немастан келіп шыққаннан кейін көчеге ұрғанып кеттік. Базарға жүрдім, араба тарттым, башқа қылдым, мәдігар ішілдім. Mahkum Islomov Dostonbek Rustamovich 1987 yil Farg'ona viloyatida tug'ilgan. Millati o'zbek. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi, ma'lumoti o'rta, uylanmagan. Muqaddam 3 marta sudlangan. Islomov Dostonbek bir necha bor o'g'irlik jinoyatini sodir etib, jazo muddatini o'tagan bo'lishiga qaramay, bundan o'ziga tegishli xulosa chiqarmagan. Har gal shartli ravishda ozodlikka chiqarilib, yana o'g'irlik ustida qo'lga tushavergan. 2016 yilda tanishi Mahkamovning uyiga kirib, unga tegishli bo'lgan velosipedni olib chiqib ketgani va sotib yuborgani aniqlangan. Islomov Dostonbek O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga ko'ra 5 yil va 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. Dadamda onalari burun orqali san'atga qadam qo'yib bordi. O'zbekiston milliy san'atini shu darvozalikka o'rgandim. Darvozalikka o'rganib, darvozalik qildim. Onani sig'dirmaganman, uy onamiz. Buvimizni qo'lda katta bo'ldik, amakilarimiz qo'lda. Shu maktabda birinchi sinfga borgan paytimda, shu buvim hozir 105ga kirdilar, shu inson shu qo'shni mahallaga ko'p o'qigan borganda, shu insonlar kamnesini necha bo'lgan bular mahallada to'yma to'y yurgan bo'lgan. Ko'pa qo'yib o'tirib, men maktabdan qaytayotganimda shu buvim olib qolgan meni aytdi. Olib qolib, bolam sen shu ishga qiziqasan, shu ishni qilasan deydi. O'zi amakim shu san'atni ichida katta bo'lgani uchun meni ham shu san'atga jalb etgan. Maktabdan qaytayotganimda shu meni chaqirishgan. Keyin shu bilan maktabni tashlaganman. Shu bilan man shu kamnesini nechalarga qo'shilib, to'ylarda ot o'ynatib, cho'p oyoq o'ynatib, shishalarga dumalab yurib, dadamga so'tim pulni olib berib turardi, uyga ham bilan birga yashagan. Ikkinchi sinfdan keyin undan maktabga bormagandi. Birinchili Xudo rahmatli onamni topdim. Qo'qon shahar O'zbekiston tumanida yashab turgan bo'lgan. Bu payt men qassobchilik bilan shug'ullanib turardim. Shu qassobchilikka o'rganayotgan ustozim shu inson orqali O'zbekiston tumani Sho'rsuv degan qishloqdan topdim. Borsam onam bir joyda yotgan bo'lgan. 92 yildan beri 2001 yilgacha ko'rmaganman. Keyin surishtirib nima qilsam shu narsada avariya bo'ldim bolam dedi. Avariya bo'ldim, shu bir joyda yotib qoldim dedi. Oyoq qo'li ishlamasdi. Bir joyda yotib qolgan bo'lgan. Otamni chaqirdim, otam bu narsaga qaralmayman deb bolam dedi. Men boshqa uylanganman, meni tinch qo'ylaring dedi. Meni o'zimda oilam bor dedi. Yashasang yana onang bilan yashav dedi. Otamga shu paytda savol berganman. Singlimni olib kelinglarmi? Singlim qayerda bo'lmasa deganda, singlimni bilmayman degan. Siz beriborgansiz, sen bozorda beriborganman dedi. Qo'qon shahrida shu yangi bozor degan joyda berishvorgan. Singlimni ko'rmaganman. 2012 yili jazo muddatimni o'tayotganda singlim xat yozdi. Aka, men keldim uyga. Rasm bilan yozishdi. Uzun oq ko'ylakda singlingiz mo'ldi deb qo'ydi. Men tanimayman uni. Go'dayligida berib yuborgan bir parcha go'shtligi. Mana ota boshqa, ona bir opam bo'lgan. Opam ham keldi o'sha yerda. U bilan tanishdim. Yoshligimizda bilmaganmiz biz opamiz borligini. U keldi. U birinchi o'zganlardan bo'lgan onamdi. Meni otamga ikkinchi o'zga bo'lib chiqqandi. U bilan onam bilan yashashni boshladim. Onam O'zbekiston tumanidan do'molamiz dedi. Bolam shu yerda yashaysan dedi, bo'pti ona dedim. O'zbekiston tumanidan ikki xonali 300 ming so'mga do'm oldim o'sha vaqtda.
Uyga kelsam har zamonda bir kelaman. Shaharman, shahar yuraman, shaharman, shahar dor o'ynayman, tosh o'ynayman. Qo'limdan kelgancha shu onamni davolataman dedim. Altıncı yılı şu katta karızla kırıp kalıp mal oğulluk edemiz. Gaz plitasını edemiz. Karızlı düş maksattı bugün ben. Kol geçişken ben. Bir yılı sakın. Onam har bir so'zda aytadi, "Bolam, birovni haqqiga xiyonat qilma, o'g'illik qilma, halol ishla, qo'lingda gulli hunaring bor" deyardi. Onamning gapiga quloq solmadim, jinoyatga qo'l urib o'g'illik qildim. O'sha payt yetishmovchilik bo'lgan orqasi, pulni orqasidan yetishmovchilik qildim men. Banisaga pul yetkazolmadim. Topgan pulim ketdi. Dada otaga qarasam, otam bir suvchi, boshqa ish qo'ldan kelmaydi. Onam bir joyda yotadi. Onamni davolash uchun maqsadim shu edi o'zi. Endi kimlardir gapiga kelib shu ishni qilib qo'ydim o'zim ham. Ikkinchi jinoyatim shu yangi tushgan uylardan 4 konfolli gaz plitasini olganmiz. 21 dona olganman. 4 konfolli 21 dona gaz olib chiqib ketganman. Sotib olganman boshqa. Undan keyin qo'lga tushib yana qamalib ketdim. Üçüncüsü 2012 yıl oldu. Prasen'e çıkıp yürüyen payetimde Prasen toplamadan özüm sanatımı devam etkizdim. Sanatımı devam etkizip yürüyen aklımda şu pul kere yok aldık, hatta pul kere yok aldık. Doğu bir el verdim. Bundan soradım, top almadım pulu. Boşka rayonga bağırıp iki ara açkenden ki ülke kaytar payetim. Kayıpta koşu mahallemde Araq bo'yida shu dalani bo'yida mol yotgan ikkita mol bo'lgan. Shu molni yetilab ketganman. Sigir yo ho'kiz bo'lgan, shuni yetilab olib ketib sotib olganman. Qo'qon shahariga olib sotib olganman. Sotib olib shunda ham qo'lga tushmadim. O'zbekiston tumanida yurgan paytim ichki ishlar bo'lim tarafidan qo'lga olindim, qidiruvda sanaganman. Shu bilan qaytib keldim. Hatta mal oğullaşın arkasından kolge düşkenden iki ödeyen şu cazda müddetini şu masa sarıda takviyeli yaptı. Şu 2015 yılından kolge düştüm dekabr ayıda üç köpek tümen su tutamanıdan 5 yıl müddetki azatıyla mahrum edildi. 3 yıl tör aydan beri cazda müddetini de takviyeli yaptı. Sahali bir orta gelişken yok. Arkamızdan
uchirib turadigan berib ota diydori nima, aka uka diydori nima, hali bilganimiz yo'q. To'rt kishi xat orqali gaplashtiramiz. Endi sababi nima deyishim mumkin? Shu o'zimizga qayta-qayta qamalaverganimizni sababi ham ularda ham shu bezitib qo'yadi. Mahalla kuyib oldi, yuzini yerga qaratib qo'ydim. Hozir bolamchini o'g'li qamalibdi. Nima bilan o'g'li bilan deb ular ham bosh ko'tarib yurolmayapti. Shuning uchun bolamni oldiga borib kelyapman degani uyalar deb kelolmasa kerak deyman. Shu haromdan olib oborgan pulim onamga yo'q bo'lmadi. Onamga yo'q bo'lmadi bu narsa. Chunki haromdan kelgan birovning haqqini olib, yani onamni oldiga olib boryapman. Onam agar shu halol pul bilan shu pulni topib onamni davolatganimda edi, onam oyoqqa turib ketarmidi, balki uzoqroq yasharmidi onam. Shu birovning haqqiga xiyonat qilib onamni davolataman deb men afsus adashganman ekan. Onam aytgan shu pullarni olib borganda, sonka-sonka pullarni olib borganda onam aytardi: "Bolam, bu pullarni olib kelyapsan, birovning haqqini olib kelmayapsanmi? Bu tez chiqadi bolam mendan" deyardi. "Yo'q, onajon, peshona teriq to'yib kelyapman. Shuncha vaqt yo'qib ketdim-ku men" deganda. Agar onamga shu pulni halollik bilan olib borganimda onam shifosini berib tuzalib ketgan bo'lardi. Shu birovning haqqini berganim uchun ham onam tuzalmadi. Og'ir shu kasallikni olib ketdi. Menga eng katta armon bo'lgani nima? Shu 2015-yili gastrolda bo'lgan paytda onamni ko'rib ketganman. Oxirgi marta Sirdaryo shahrida bo'lganman, dori tikkanman. Onam vafot etishgan. Men onamni o'lganini ham bilmayman. Onam o'lganini bilmayman. Uyga qaytganman gastroldan. Borib mahalla do'konga tushib 50 gram ichaman deb kirgan paytimda do'konchi aytib qoldi: "Doston, sen hazillashyapsanmi?" dedi. "Yo'q, nima gapsan?" "Onang o'ldi seni, bilmaysan" dedi. "Yo'q" dedi. O'sha yerdan qanday ketganimni o'zim bilmayman. Har bitta farzandam otasini, onasini oldida o'zini burchini bajarish kerak. Men shu ota-onamni oldida o'zimni burchimni ato eta olmadim deb o'ylayman. Chunki farzandlik burchimni ato eta olmaganim nima? Onamni shu oxirgi manziliga to'tini ko'tara olmadim. Bir parcha yerga onamni qo'ya olmadim. Tuproq bilan ko'ma olmadim shu onamni, oxirgi manziliga yetkaza olmadim. O'zim ko'rmadim, olib qo'ymadim qabrga. Ishonmadim-da bu narsaga. Onam o'lganiga men hozirgacha ishonmayman bu narsaga. Chunki mahalla damkomga olib bordi meni qabrga qo'yishdi. Men bu narsaga haligacha ishonmayman. Onam tirik deb o'ylayman men haligacha. Qabrga bordim, qabrini ko'rsatishdi. Men onamni o'lganiga haligacha ishonmayman. Ulmaslardan oldin, jon berishlardan oldin aytgan ekan, bolam kelsa bolamga aytgan: "Senisini qarasin, bo'ldi, men bolamdan roziman" degan ekan. Shu nasihatlarni menga aytishdi. Onam o'lgandan keyin men ichkilikka 100% o'tirib qoldim. Bitta berilib ketmas, ertalab turaman, soat 4 da turaman, to'yga borishim kerak. Thank you.
dehqon. Bir 5 yoshga kirsa ham hali yer chopishdan qaytmaydi. Uyda mehnatlarni qiladi, agrotlarga qaraydi. Vijdondan ishini o'zini qiladi. Dehqonchilik bilan shug'ullanishadi oilamda. Burun uyga borsam non olib boraman, go'sht olib boraman. Ishdan qaytib kelib kattaroq pul olsam, bolam bu pulni qaytdan olding. O'g'illik qilmading, birovni haqqini yemayapsanmi? Deb tarbiya gapirishardi. Bolam masalan mahallaga chiqib kelyapsan mana, urushmagin. Bu qariyani ko'rsang, sumkasini olib borishib qo'ygin. Qariyani ko'rsang, yordam ber, qiynalganlarga yordam ber. Mana otang yuribdi mana, ketmon chopib. Sen ham ketmon chopsang bo'laveradi deb gapirishardi, lekin ularning gapiga quloq solmadim. Ko'chada shu oshna og'aniga ishonib qoldim. Oshna og'aniga ishonib mana shu yo'lga kirib keldim. Ichkilik orqasidan ko'chada daydishlar orqasidan. Endi bu oxirgi marta chiqib olishimni bilmayman, ular yuziga qanday qarayman. Mahallam yuziga qanday qarayman? Oldingi safar chiqqanda va'da berganman, qaytib o'g'illik qilmayman, qaytib qamalmayman deganman. Ularni oldiga borishga ham o'zim bilmayman hozir. Kirib olishga, yuziga kirib, ota deyishga, buvi deyishga, mahalla domkomiga qarashga, mahalla sensitivimda odamiga qarashga, men ularga qanday qarashimni o'zim bilmayman. Mahallaga kirib olish, oilam bog'iga kirib olish ko'zi uyalyapman. Ichkilik orqasidan shu ichilmasa harom narsa shu. Ichmagin desa ham uydagilar shu onam, rahmatli ham, buvim ham, dadam ham, amakalarim ham ichma bolam, bu narsa harom deb mahallani imomlarigacha menga nima qilishgan, nasihat qilishgan. Man baribir shularni gapiga quloq solmasdan ichkilikni orqasidan kelib chiqdi bu narsa. Endi xudo xolasa ozodlikka chiqib borsa mana shu yerdan ichmaymiz, ichkilikka yaqin bo'lmaymiz degan umiddaman. Halol mehnatga baribir hech narsa yetmaydi ekan. Halol mehnat qilgan odam kam bo'lmaydi ekan. Shu otam aytganlarida shu halol mehnat qilsang bolam qattiq non yesang ham uyda yegin deyapti. Shu otamiz ham gapimizga gaplariga quloq solmasdan yurorganmiz. Pul topyapmiz kuniga 200 000, 300 000. Kunimiz o'tyapti, kayf safo qilyapmiz, boryapmiz, kelyapmiz. Tayimizda mashina, uyimiz bor, yurorganmiz. Men bu o'g'illikni qilyotganim, mana shu oxirgi o'g'illigimni qilyap turganimda ham meni hech kim ko'rmaydi. Dalaraki deb olib ketganman. Qing'irishdi, qiyiqib chiqadi deb bekorga aytmagan ekan. Har qanday jinoyatda nima bo'lishini aytmaysiz, jinoyat. Qisqa qilib gapirganda birovni haqqiga o'zi xiyonat qilib bo'lmaydi ekan. Masasaga kelib oborilayotgan tarbiyaviy suhbatlar, masasamizda tadbirlar va tashqaridan kirib kelayotgan mehmonlar tarafidan bizga oborilayotgan tarbiyaviy suhbatlardan o'zimga to'liq xulosa chiqardim. Xudo xolasa ozodlikka chiqsam, qayta bu jinoyatga qo'l urmasdan shu yolg'iz otamni duosini olib, buvijonimni duosini olib, halol mehnatim bilan uylanib va farzand ko'rib farzandlarimdan tarbiyalashga Xudo xolasa shularga intilib yashayapmiz. Inson dunyoga nima uchun keladi? Avvalo o'zini, o'zligini anglash, ortidan yaxshi nom, yaxshiliklar qoldirish uchun emasmi? Hayotining eng gullagan davrini to'rt devor ichida temir panjaralar, tikanli simtorlar qurshovida o'tkazayotgan mahkumlarga boqib, bu hayotga nima uchun keldi-yu, qay sori ketmoqda degan o'y kechadi xayolimizdan. Ammo hali imkon bor. Kishining chin dildan pushaymon bo'lib, tavba tazarruga qasd qilishi uni yana yorug' kunlarga olib chiqadi. Jinoyat ko'chasida adashgan bu mahkumlarning ham umr yo'llari yana nurafshon bo'lishiga
juda-juda ishongimiz keldi.